Bekzor marketda mega aksiya, juda katta zo'r aksiya, xalq maza qilsin. Qatiqlarimizga zo'r narx qo'yib yubordik. Yog'li qatig'imiz 8000 dan, yog'siz qatig'imiz 7000 dan. 8000 lik qatiqlarimiz hozirgi ko'p magazinlarimiz 12 ming, 15 ming sotishyapti. Bu qatiqlarni biza o'zimizning xonadonda tayyorlangan, onam o'zlari tayyorlagan, 100% ishonchli, xil-xil haligi qaymoqlari yuzida turadi. Qani tog'a, kelinchi, bitta ko'raylik. Baxtiyor aka, bizni doimo mijozimiz siz, kuzatuvchilarimizni haqqoniy fikringizni bilgisi kelsa, mana hozir videoni oxirigacha ko'ringlar. Qarang, tog'a, qarang. Mana hurmatli kuzatuvchilar, mana yog'ini qarang, yog'ini. Va juda mazada. Baxtiyor aka, bismillahir rohmanir rohim. Xolisona fikringizni aytasiz. Mana qaymoqli joyidan oldim. Qarang. Fikr qanday? Qani bismillah. Maza. Bu qatiqda bor olmasanglar bo'lmaydi. Nonga surib yesa ham Hali maza. videoni kuzatib o'tiravermangda, kelingda bizani do'konga. Ko'p narsalarimiz aksiyada. Faqat sizlar uchun ishlaymiz, xalq maza qilsin bo'ldi. Baxtiyor aka, zo'r ekanmi? Qatiq zo'r ekan haqiqatdan. Bularga ham bitta fikringizni aytib yuboring. Konkret nimasi gap o'rgatganim ham yo'q. Fikringizni mana yana bitta men. Aytib yuboring bitta. Haqiqatdan ham yaxshi. Zo'rmi? Ha, yog'lari olinmagan. Haqiqiy. Xohlasanglar Nonga surib yesa bo'ladi. yog'sizi ham bor. Kimgadir yog'siz yoqadi, kimgadir yog'lisi yoqadi. Kelinglar, qatiqlar bor. 8000 ga 7000. Narx bomba. Narx sindirishda davom etamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar.